Assalomu alaykum. Men hozirda kontrakt bo'yicha harbiy xizmat o'tab kelmoqdaman. Ayol harbiy xizmatchilarining farzandi kasal bo'lgan taqdirda xizmat majburiyatidan ma'lum bir vaqt ozod qilinishi mumkinmi? Albatta mumkin. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 12-sentyabrdagi 44-47-son qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining harbiy xizmatni o'tash tartibi to'g'risidagi nizomning 286-bandida ayol harbiy xizmatchilar kasal bolani parvarishlash uchun tibbiy muassasaning tegishli hujjatlari bilan tasdiqlangan butun davr uchun maoshi saqlangan holda O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida belgilangan muddat va tartibda xizmat majburiyatlarini bajarishdan ozod etiladi deb belgilangan.